bitta vodiyda bitta vohada qilsak, nima deysizlar? Siz nima? Hazillashmoqchi deb o'ylayotdingizmi? Voy! Abdusamad qaray, suv ko'rinyapti. Chiroyli joylar tashkil etilgan. Biz aynidan juda ham bir so'lim suv bo'ydamiz. Voy, mamti chiroyliligini. Qarang. Amudaryoga qachon yetamiz o'zi? Demak, tushlik vaqti. Baliq pishirib yeyishni g'ashda o'zgacha ekan. Qadimiy ko'l bo'yida qadimiy qal'a ham bor. Bo'ldi, hamma yoqni menimcha olib bo'ldik. Bobur qatdi yo'qdi. Voy, gapirmayman. Mana jarayonni ham tugatdik, Bobursiz. Yuqoridan qaraganda to'rtburchak qilib qo'yilgan hovuzlarni bir qarashda yaxshi bilmagan insonlar sholi maydoni deb o'ylashi mumkin. Lekin yaqindan qaraganingizda bu baliq boqilayotgan katta-katta hovuzlar. Bu hovuzlar esa bugungi kunda maydoni 1700 gektarni tashkil etayotgan ko'ldan suv olib, yurtimizdagi asosiy baliq yetishtirib beriladigan fermer xo'jalikka aylangan. Biz bugun ijodiy jamoamiz bilan Xorazm viloyati Yangiyer tumaniga sayohatga chiqdik. Bu yerda 1400 gektar yerni o'z ichiga olgan tabiiy holdagi sho'r ko'l bor. Bu yerdagi suvlar sho'r bo'ladimi, chuchukmi? Eng asosiysi u hayotga, ya'ni yerga go'zallik baxsh etib turibdi. Bilasizmi nega? Chunki yer xazina, suv gavhar. Ko'p yillik tarixga ega ko'l bu. Oldin bu ko'l sathi juda ham katta bo'lgan. 3000 gektar atrof bo'lgan, hozir 1400 gektar bo'lgan. Xiva g'arbiy darvoza fermer xo'jaligini nima qilingan hozir tabiiy ko'l. Hozirgi paytda buni aholini kelib dam olisha, keyin baliq tutishga ruxsati bor berdi. Bu tabiiy ko'l, sun'iy ko'l emas. Shuning uchun ko'p nimalar imkoniyatlar qilingan dam olish uchun, boshqa qilish uchun. Qilingan, mana ko'rib turibsiz havosini, sharoitlarini, mana suvini. Bu cho'lni o'rtasida joylashgan bu cho'l. Hamma yog'imiz mana cho'l, o'rtasidagi ko'l bu. Shunaqa. E'tiborni tortadigan joyi ham shuka. Atrof qumlik, qumlikning o'rtasi shunday katta bir tabiiy ko'l. Bu juda ham chiroyli. Dam olishga kelgan insonni albatta bahri dili ochiladi. Va yana bu yerda doim shunaqa shaboda esib turadimi yoki bu hozir mavsum bo'lgani uchun? Mavsumda shabada hozir sal kuchliroq, lekin hamisha har payt kelganingizda yozni chillasida kelsangiz ham bu yerda shabada shunaqa zo'r bo'ladi, odamlar yoqadigan shabada bo'ladi. Shunaqa bir mayin bir bo'ladi.
Şu nima deseniz bu yerde hem yer çöl, ortada 1400 hektar çöl, suluk meydan hem yerimiz. Çölümüz tabiatı zor. Mana ko'rib tursiz, o'zingiz ham aylanib bir qator ko'rdik o'zimda. Mana ko'ryapsiz. Bu yerda baliq maxsus yetishtiriladi va yana tabiiy holatda ham baliqlar ko'p shunday. O'zi shunday gap. Lekin bu yerda alohida-alohida kichkina-kichkina ko'llarni ham ko'rdik. Sun'iy tarzda yaratilgan. Baliqchilik bilan shug'ullanayotgan insonlarni o'zlarining yerlari bular. Ha, bular bu yerlar kichkina sun'iy ko'l qilingan. Bu yerda baql delni qilib baqiladi. Har masalan baliqning har turi bor. Amrut balığı var. Sarı bize de Xorazmçada sarı sazan dedi. Sarı sazanı var, ak balığı var. Her kıl balıkla var. Şunun için bir kiçkine kiçkine kılıp suni köyle kılınca. Her kılı balıklarını köpeğitir. Şu bittesi de Urçitadı'dan köpeğitirip ertege çet demen bu meydanga yöredi. Şunun için kiçkine kılıp suni kılıp köylerim kılınca kiçkine. Hemmesini. Fermer hocalık yiyen bu aldığımızda bana gördünüz. Kiskine kiskine hosçalar hem kılınken gördünüz. 2 hektar, 5 hektarlık, 10 hektarlık, 50 hektarlık aldığımızda bana bütte fermerimiz var. 80 hektar kılıp koyduk. Körgenim gelip görüşümüze gir. Şuna kadar köylerimiz. Bunlar hem aslında bana şu köylünü, şor köylünü haddi nima dedi, çigarası da kılınken aldığını şu bir yapacağım. Ağzı bölüp bölüp kiskine kılıp, fermer hocalık kılıp. Suni ravishda baliq ko'paytirishni tashkil etganmiz. Bu yerda o'rtacha yiliga qancha baliq? Bu yerda o'rtacha yiliga tabiiy ko'lda 20 sentimetrdan baliq olishimiz imkoniyatimiz bor. Lekin bu yerda sababi bu yerda ruxsat berilgan aholini o'zini tutishga, boshqa qilish. Shuning uchun bu yerga 1400 ga 20 sentimetrdan emas, kelishilgan holda qo'yilganda sentimetr bu yerni. Bu da öyle. Lakin adi bana nümelerimizde, fermer hocalığımızda sinteneri 20 sinteneri, 30 sinteneri geç koyulgen tabii köllerde. Suni, suni köllerimizde. Yani insanlar için bu yerde bana biz yukarıda gördük ki kayıklar ham var. Bir malalı kayıkta sayır kılıp, balık tutup. Demek ki öyle bir dam alıp geçiş imkaniyatları iyi. Lakin bu yerde hiç kanday bir insan kolu bile kurulgen bir joylarını, mesela dam olish uylari, yoshinga o'xshash narsalarni ko'rmadik-da, demak, bu yerga faqat tabiiylikka oshno bo'lgan, tabiiylikni yetishtiradigan insonlar kelarkanda. To'g'ri, tabiiy kelib, tabiat nimasidan zavq olaman deb kelganlar keladi. Yo bir bu yerda uy, joylar, mehmonxona yo boshqa qilingan emas. Tabiiy, hammasi tabiatni qo'ynida dam oladigan odamlar uchun qilingan. Sho'rko'lning yer maydoni bundan ko'p yillar avval jami 3000 gektardan ortiqni tashkil etgan. Undan taxminan 1600 gektari Turkmaniston hududiga kirgan deyishadi. Ki güzel manzara bizni juda ham mahriyo qildi. Qarang, cho'l o'rtasida mana shunday ajoyib bir mo'jizaviy ko'l. Aslida bu yerda havo birozgina salqinroq, balki mavsum bo'lgani uchun. Salgina sovqotdik, lekin biz suvni mavjlanishi va qumni tovlanishiga mahliyo bo'lib, buni sezmay qoldik yoki ob-havoga ko'nikdik. Aslida dam olishga kelgan inson bu manzarani ko'rib, xuddi bizdek barcha-barchasiga ko'nikadi va bir olam zavq oladi. Sho'rko'l ko'li atrofi qumlar bilan o'ralgan bo'lib, mavjlanib turgan suvi bepoyondek ko'rinadi.
bir vaqtning o'zida ham cho'l, ham ko'l manzarasi afsonaviy ko'rinish aks etadi. Tabiiyki, bu dam oluvchilarga, ayniqsa birinchi marta tashrif buyurayotganlarga eng esda qolarli sayohat bo'ladi. Mana biz bizga juda ham go'zal va chiroyli joy deb maqtalgan makonga ham yetib keldik. Hozir biz uni ko'ramiz, qani maqtashga arzigulikmi yo'qmi, va albatta sizga ham buni ko'rsatamiz. Biz demak, Qorako'ldamiz. Xiva tumani Chinobod qishlog'ida joylashgan Qorako'l turistik maskanida sayyohlar uchun mehmonxona va restoran xizmatlari mavjud. Majmua noan'anaviy uslubda qurilgan bo'lib, ichan qaladagi arxitektura yodgorliklarini eslatadi. Yirik ko'l bo'yida joylashgan bu dam olish maskanida ayniqsa baliq taomlari o'zgacha tayyorlanadi. Boshlanishi yomon emas, chunki qarang, o'ng tomonimiz suv, chap tomonimiz o'tovlar va oldinda yana bizni bir antiqa binolar kutib olayotganga o'xshaydi xuddi. Ko'ramiz. Bu yerdagi biri-birini takrorlamaydigan mehmonlar uchun tayyorlangan milliy va zamonaviy xonalarni ko'rib, qishin yozin imkon topib dam olishga kelishni istaydi kishi. Chunki o'tovdan tortib oddiy xonalargacha barcha sharoitlar yaratilgan. Birozgina sovuq shaboda sovuqligini hisobga olsak, bu yerlar suvdan tarqa bo'ladi. Faqat bu yerlarni ko'rish kerak. Katta ochiq ayvonga qilingan ovqatlanish joyi yoz paytida juda ham ko'ngilga manzur bo'ladi. Chunki suv bo'yida suvdagi baliqlarni suzib yurganini tomosha qilish, o'z qo'lingiz bilan baliq tutib pishirish haqiqiy dam olishni ko'rsatadi. Thank you.
Qorako'l dam olish maskanidagi mavjlanib turgan suv va bu yerdagi tarixiy obidalarni eslatuvchi binolar insonga zavq bag'ishlaydi. Albatta, va bir me'yorda chiroyli esib turgan shaboda suvni mavjlantirib, yanada go'zallik baxsh etyapti. Judayam mehmondo'st ekan Xorazm xalqi yaxshi kutib olishdi. Xiva shahari judayam o'zgarib ketganini ko'rib quvonib ketdim judayam. Ichan qalaga bordik, bozorlarini ko'rdik, hamma xalqlari bilan tanishdik. Uylariga mehmon bo'lib bordik yigitlarni. Mana bugun Qorako'lda turibmiz. Qorako'lni ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Men ko'rmagan edim bunaqa joylarni. Mana 72 yoshimda shu joylarni ko'rdim. Navaralar bilan keldim bu yerga. Hammasidan xursandman. O'g'lim, o'rtoqlari hammasi juda yaxshi kutib olishdi. Minnatdorman Qorako'llik odamlarga. Mana shu joyga kelganimdan keyin ayniqsa suvlarni ko'rib qal'alarni ko'rdim, hamma tarixiy obidalarni ko'rdim. Bundan 5 yil avval kelganimda juda boshqacha edi. Hozir juda o'zgarib ketgan, go'zallashib ketgan. Ayniqsa suvli joylarni ko'rganda dam olar ekan odam, yosharib ketar ekan. Dugonalarimga ham taklif qilaman. Shu joylarga kelib, yayrab, yashnab, o'ynab kulib ketishini, hatto o'zim boshlab kelishga ham xaridor bo'lib qoldim. Biz hozir Qorako'ldagi mana bu baland minoraga chiqamiz va suvni, atrof muhitni yuqoridan tomosha qilamiz. Bizning Xiva Qorako'l fermer xo'jaligimiz Xiva tumanida joylashgan bo'lib, bizning fermer xo'jaligimiz umumiy yer maydoni 129 gektar. Shundan 86 gektari tabiiy ko'l suv havzasi. Bizning Xiva Qorako'l turistik kompleks majmuamiz asosan ekoturizm va baliqchilikka mo'ljallangan bo'lib, biz kuniga mahalliy va xorijiy jami 450-500 kishi umumiy qatnashishga qabul qila olamiz. Bizning turistik kompleksimiz mavsum tanlamaydi, chunki otoqlar, qorovullar, restoranlar mavjud bo'lib, qishda ham mehmonlar dam olishiga qulaylik sharoitlar yaratilgan. Bu yerga kelgan mehmonlar yozning issiq paytida ko'lda baliq ovlashi mumkin, katerlarda yurishi mumkin, keyin otda sayr tashkil qilganmiz, tuyada sayr qilish, xohlasa mehmonlar o'zlari tutgan baliqni o'zlari pishirib yeyishlari mumkin. Bizning turistik kompleksimizda milliy va yevropacha taomlar mavjud. Bizning turistik kompleksimizda minora mavjud bo'lib, uni uzunligi 36 metr. Bu yerga kelgan mehmonlar kelib tepaga chiqib bemalol tabiat go'zalligidan bahramand bo'lishi mumkin. Mana bugun biz Xorazm viloyatidagi Sho'rko'l va Qorako'lga bo'lgan sayohatimizni nihoyasiga yetkizdik. Aslida bu yerni sayr qilaman, tomosha qilib aylanaman desangiz, bir kun yetmaydi. Bu aniq. Lekin vaqt oliy hakam. Nima ham derdik? Biz imkon qadar sizga ko'rsatishga harakat qildik. Qolganini esa o'zingizga qoldirdik. Keling, ko'ring, dam oling.
ko'rsatuvimiz nihoyasiga yetdi. Lekin bu safar sizga Xorazmga bo'lgan 4 kunlik safarimizdan kadr ortidagi qiziqarli jarayonlarni ham ko'rsatib o'tishni istadik. Ichkari birozgina qorong'i, lekin biz bundan qo'rqmaymiz. Bu yerda ham yaramas bajarasmi qani nima qot? Aynidan Bobur asabimi yeb bitiryapti. Va men uni syomkadan keyin bir bo'lsa samolyotdan tashlab itarib yuborsam kerak. Sho'rko'l tumanida, bu tuman emas, kechirasiz. Lekin bizning hamrohlarimiz bizni bunday xuddi shunday yana ham boshqatdan gapiring. To'g'ri odam o'xshaydi. Chanqaganman, kuchim yo'q. Ketdik. Havasını. Hazır biz balık tutup, bana şunu da pişirip yiyemez. Bir de yansını alıp bana gamboşa alayım. Bu yerde... Ay, yok artık koydum yatma bu sefer. Biz hazır Xorazm viloyati. Ne miydi? Urganch shahri. Nima bu oturuş? Xorazmda bo'lib qolganmiz. Keldi. Aziz tomoshabinlar, konsert dasturi bilan ovora bo'lib kechirasiz. Ketdik. 1 2 3. Bo'ldimi? Bo'ldimi? Oy, quyosh charaqlab turgan bo'lsa ham, daryoning o'rtasi suvga ketdi.